90% vitamin ichayotgan insonlarda ushbu savol yuzaga keladi. Ya'ni ichayotgan mahsulotim haqiqiymi, originalmi, nega ishlamayapti yoki qancha vaqtda men rezultat ola olaman degan savol. Ko'pchilik mutaxassislar ham hatto buni bilmasligi mumkin. Ushbu video davomida siz bilib olasiz. Qani ketdik. O'zi vitamin va minerallar umumiy biologik faol qo'shimchalar degan umumiy tushunchaga ega. Ular organizmda normasi bo'ladi. Har bir vitamin yoki mineralni ushbu norma tushib ketgandagina simptomlar yuzaga chiqib boshlaydi. Misol uchun istalgan vitamin oladigan bo'lsak yoki mineralni, mana magniy minerali. Bu mineral organizmdagi ma'lum bir miqdorda normasi bo'ladi. Ushbu normadan tushib ketadigan bo'lsa, simptomlar yuzaga kelishni boshlaydi. Ya'ni mushaklar tortishishi, tirishib qolish, qovoq uchishi yoki nerv tortishishi. Nerv tortishish deganda asabiylashish, stress yoki tez jahl chiqib ketishi va hokazo simptomlar. Bu magniy yetishmasligidan kelib chiqadi. Endi bu vitamin yoki mineralni umumiy aytadigan bo'lsak, miqdori qanchalik tushib ketganligini hech qaysi mutaxassis sizga aytib bera olmaydi. Nega deganda, uni faqatgina siz analizlar orqali bilib olishingiz mumkin. Shunday ekan, siz simptomlarga qarab umumiy tushunchani, ya'ni yetishmayotgan vitamin yoki mineralni mutaxassisdan so'rab olsangiz bo'ladi. Mana shunaqa simptomlarim bor, qaysi vitamin yoki mineral ichganim yaxshi. Ular maslahat berishadi sizga. Mana magniy iching, yo mana buni iching, boshqasini iching deb sizga berishadi va siz buni ichishni boshlaysiz. Tabiiyki, o'rtada bitta savol qolib ketadi. Menga bu mahsulot qancha vaqt davomida effekt berishi mumkin? Buni mutaxassis ham bilmaydi, siz ham bilmaysiz. Chunki organizmingizda uni miqdori qanchalik tushib ketgan, faqatgina analizda uni bilishi mumkin. O'sha narsani tushungan holatda siz shu mahsulotni ichishni boshladingiz, misol uchun magniy glitsinni ichishni boshladingiz, birinchi kun, ikkinchi kun, 5-kun rezultat kutishingiz noto'g'ri. Odatda bu narsa kamida 15 kun yoki 1 oydan keyin yig'ilib, nakopitelniy effekt deydi ruschasiga, o'sha mineralni, magniy mineralini organizmdagi normasi planka normaga kelgandagina miqdori sizdagi simptomlar bartaraf bo'ladi. Ya'ni asabiylashmaysiz, spokojniysiz, muskullaringiz tortishmaydi va hokazo. O'sha simptomlar, yuzaga chiqqan simptomlar yo'q bo'lgandan keyingina siz buni effektini ko'rishingiz mumkin. Qachonki sizda o'sha yetishmayotgan miqdor to'lgandan keyin. Bu narsani to'lishi uchun kamida odatda 15 kundan 1 oygacha vaqt kerak bo'ladi yoki 2 oygacha ba'zilarda. Har bir insonda individual. Kimdadir ishlashi mumkin, to'g'ri. Lekin bu 10% gina insonlar qatoriga kiradi. Ya'ni miqdor normadan ozgina tushgan bo'lsa ham ichishni boshlashganda effekt ko'rishligi mumkin. Lekin sizdagi miqdor qanchalik tushib ketgan, uni faqatgina analiz aytib bera oladi. Iltimos, shu narsani to'g'ri tushungan holatda vitaminni olyapsizlarmi? Agar ko'nglingiz to'lmagan bo'lsa, analiz topshirsangiz, u narsa aniq yuzaga chiqadi. Qanchalik tushib ketganligi va shunga qarab siz taxminan bilib olishingiz mumkin organizmingizdagi miqdori taxminan qancha vaqt ichida to'lishi va vitamin haqiqiy yoki yo'qligini. Foydali bo'lgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Sizda ham shunaqa savol bo'lgan bo'lishi mumkin. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.